Alaykum, obunachilar. Mana navbatdagi darvozamizni Navoiyga olib kelib o'rnatdik. Ko'rsangiz bo'ladi. Manzaralar chiroyli. Mana shu nomerlarga telefon qilasizlar. Yop darvozani. Ko'rib beriza, razmerimiz 356 ga 47. Haytik fasonda merjevenkalik. Merjevenkasi 8. Qora merjevenka, listlari 1-1. Har doimgidek profillari 2-1 stenada. Ko'rib baho bersa, taylar she'rlar. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Yopilishlari, zamoklari, arqa ko'rish taraflari. Ko'rib sifatga baho bersak, obuna bo'lish esdan chiqmasin, like, kommentariya. Ayamaymiz. Qaysi do'stingizga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, shu do'stingizga shu videoni tashlab qo'yamiz. Like, kommentariyani ayamasdan. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ko'rib baho beringizlar. Rahmat e'tiborlar uchun.